assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim bugungi kuningiz xayrli o'tsin mana shu qanoat sabrli bir karantin kunlarida oilangizga tinchlik barkamonlik tilab bugungi ma'ruzamda o'rta yosh krizisi haqida aytib bermoqchiman umuman olganda insonning hayotida u qayda yashashdan qat'iy nazar qanaqa e, tilda qanaqa joyda yashashdan qat'iy nazar u amerikanes bo'ladimi bolgar bo'ladimi hammani hayotida krizis bo'ladi krizissiz hayot o'tmaydi va e, o'sha krizislardan biri o'rta yosh krizisidir bugun men sizlarga mana shu o'rta yosh krizis haqida aytib beraman yana qanaqa krizislar bo'ladi degan savolga ham javob aytib o'taman e, nikoh krizislari bo'ladi professional krizislar bo'ladi va o'sha e, shaxsiy krizislar ichida mana shu o'rta yosh krizisi bo'ladi o'rta yosh krizis haqida aytib beraman sizlar mani gapimni eshitib turib oho shuncha krizis bo'ladimi hayotimizda deyishlaring mumkin lekin bilinglarki bu krizislarni hammasida bitta yaxshi narsa bor ya'ni krizis insonni rivojlantirish uchun keladi endi o'rta yosh krizisi necha yoshdan boshlanadi necha yoshda tugaydi degan savol judayam e, vарiabelnisть ya'ni boshlanishi ham tugashi e, ham hammada har xil kimdir 32 yoshda o'rta yosh krizisiga uchraydi kimdir 45 yoshda uchraydi nimaga bunaqa sababi inson o'rta yosh krizisida hayotini ma'lum bir qismiga ya'ni hali yigitlik deb aytadigan yoshman deb aytadigan qismiga xulosa yasab endi men yosh emasman. nimalar qildim deb orqaga qarab nazar solib xulosa yasab o'ziga e, hisobot beradi o'ziga hisobot berib beri, xulosa yasash orqali e, fikrlarida hayot yo'lida tubdan burilish yasaydi masalan e, siz ishxonangizda qancha e, pul aylanayotganligini qanaqa e, kuchli kadrlaringiz borligini qanaqa joyda bekorchi kadrlaringiz qanaqa joyda bekorchi sovrilayotgan pullaringiz borligini bir taftish qilib hisobot qilsangiz o'zizga kerakemaslarni yo'q kerak emas ekan deb keraklarni yo'q mana shu joy mani kuchim ekan deysiz o'rta yosh krizisi ham xuddi shunaqa qaysi joyda inson bekorchi kutganlari orzu umidlari kerakmas hayotini sarf joylari sog'ligiga kerakmas ko'proq e'tibor <laughs> bermasdan kasal qii qo'ygan joylari yoki unga aziz bo'lgan oilasiga be e'tibor bo'lganlari hamma hammasini yig'ib Ə, o'rta yosh krizisida o'ziga hisobot beradi mana shu hisobot berishi o'rta yosh krizisi uzoq davom etishi mumkin kimlardadir uch oy kimlardadir besh yil kimlardadir bir yil ya'ni shuncha payt o'zini o'nglab ola ololmaydi inson boshqacha yashashim kerak bu deydi lekin oldingi oldiga qo'ygan umidlardan voz kechmaydi masalan men mana shu ishni qilishim kerak deydida qilolmagan bo'ladi qilolmagandan keyin o'zini ayblaydi o'zgalarni ayblaydi o'shani e, eslamaslik uchun qilolmasligini tan olmasligi e, uchun bir noto'g'ri ishlar qilib ko'radi e, ichib ko'radi Iı, bir kasal bo'lib ko'radi boshqa yo'lni tanlab ko'radi mana mana shu o'rta yosh krizisi deyiladi o'rta yosh krizisini ko'rinishi u o'rtoqlardan voz kechadi nima deydi keraksiz ishlar qiladi yoki наоборот kerak ishlarni ushlab oladi va albatta bu inson o'zgaradi albatta bu inson tanimay qolishadi и boshqacha bo'lib qolibdi gaplari boshqacha qilayotgan ishlari boshqacha yaxshi duppa durust odam bo'ldi nima bu ichib qoldi nima bu ichish tashadi ya'ni bu insonda tubdan burilish bo'ladi krizis har doim keraksiz narsalarni tashlash uchun keladi keraksiz narsani tashlaydi mana hozir biz ham krizisdamiz krizis ojizlar ojizlikni keraksiz narsani ojiz sizni ojiz qiladigan narsanidan voz kechishga olib keladi keraksiz sarflanadigan pullar e, o'sha e, e, siz ishlatadigan resurslaringizni keraksizlariga nuqta qo'yib faqat keraklilarini saqlab qolasiz o'rta yosh krizisi ham mana shunaqa uni belgilari auto agressiya bo'ladi ya'ni o'zini yomon ko'radi mana shu shunaqa qilmaganimga anavui aybdor mana shu yerda mana bundoq qilmaganimga mana bu sabab man qilishim kerak edi nimaga anavi qiloldim man buni bajar olmadim deb auto ya'ni o'ziga qaratilgan agressiya bo'ladi va boshqalarga qaratilgan agressiya ham bo'ladi o'rta yosh krizisi orqali inson agar xulosa qilsa yaxshi yashashni boshlaydi o'zini kuchiga yetarli baxtni topib yashashni boshlaydi agar o'rta yosh krizis isida xulosa qilinmasa u yanayam e, keraksiz narsaga o'zini e, kuchini tashlaydi o'zini qiynaydi e, nima demoqchiman o'rta yosh krizisi e, hozir juda ko'pchilikda e, nima deydi boshlangan bo'lib o'ziga nisbatan savollar berayotgan bo'lishi mumkin e, qanaqa qilib o'rta yosh krizisidan tez chiqish mumkin yo'qotganingizga achinmang yangi qo'ygan oldingizga e, qo'ygan e, maqsad E, uyalmang ya'ni yo'q mana ishni qilmayman avvalgidaky to'y qilmayman avvalgiday mana mana bu narsani qilmayman avvalgidek mana bunday bo'lmayman u nima dey ekan odamlar boshqalar ham shunaqa qilarmikan mana siz o'rta yosh krizisdan chiqa chiqaolmaysiz o'rta yosh krizisdan chiqish uchun e, oldingizga qo'ygan maqsadlar sizni baxtli qiladigan bo'lasiz o'rta yosh krizisdan tezroq chiqasiz e, beta umidlar so'nadi kimdir o'qimagan bo'lsa haliy ham o'qiyman deb yurgan bo'lsa undan voz kechadi kimdir ishlayotib man boshqa ish qilaman deyotgan bo'lsa uni qilolmagan bo'lsa unga ko'nadi kimdir qilgan bo'lsa eplolmagan bo'lsa uni tashlashga ko'nadi kimdir bajarayotgan bo'lsa va katta darajada bajargan bo'lsa uni yana ham kattalashishga jazm qiladi albatta psixolog zebis ahmedovani man va meni kechirasizlar deb o'ylayman nimaga kimgadir gapim og'ir tegishi mumkin kimdir yo'q bu safsatabozlik qilyapti deyishi mumkin kimdir esa to'g'ri xulosa qilishi mumkin bu sizga bog'liq ya'ni o'rta yosh krizisini qaysi davrda siz siz meni o'shanday qabul qilasiz agar o'ta olmayotgan bo'lsangiz ey safsatda boshim og'rima deysiz kanalimni удалит qilmoqchi bo'lasiz kimdir to'g'ri gapiryapti men hozir yana ham nima deydi mana shafqatsizlik yoki shafqat degan joyda o'zimga qattiq qo'llik qilib mana shuni qaror chiqarishim kerak deysiz va siz o'tasiz kimdir yo'q menga savol berasiz yana mana bu ma'ruzani mana bu ma'ruzani tushuntirib bergin deysiz va siz o'rta yosh krizisdan o'tishga kuch topdigiz demak va albatta o'rta yosh krizisida kimlardir ıı, proyeksiya qilib ya'ni boshqa joydagi omadsizligini oilasiga boshqa joydagi o'ziga qilgan umidlarini oilasiga e, sarflab uyni ichida nima e, deydi e, baqirib yuborishi ayb topishi uydagilardan e, farzandlariga san mandek bo'lmagin o'qimayapsan deyishi mumkin to'xtashingizni so'rayman to'xtang hatto bolalarda ham bor krizis ular ham katta bo'lish uchun krizisdan o'tadi ayollardagi krizislar bor klimks bor undan oldin o'sha ayollarda ham o'rta yosh krizisi bor ayollar ham o'rta yosh krizisdan o'tishda ancha bir mushkulotlardan yengib o'tishadi shuning uchun keling bir birimizni qo'llab quvvat bugun mehrli ko'z bilan oilangizga qarang nimadir yetishmayapti nimadir avvalgiday emas bilaman mana shu joyda mana shu kunda sabr va qanoat so'rayg va ustozlarimizdan bir hikoya aytib bermoqchiman ibn kasir hazratlari tafsir yozganlar va butun olam musulmonlari ibn kasir hazratlarini tafsirini eng kuchli tafsirlardan deb bilishadi bilasizmi qayerda yozgan qamoqxonada yozgan shu qamoqxonaga tushib o'sha joyda qorovulni har kuni musulmonlikkani tushuntirib beribdilar va qorovul bir kuni musulmon dinini shunchalik sevibdiki keyin nima yordam berdiy sanga ibn kasr hazratlari aytibdilar men sizga har kuni choponimga bitta qur'ondan sura yozib beraman o'sha surani mana xotinimga olib borib berasiz choponni xotinim har kuni o'shani yozib olib choponingizni chiroyli qilib yana yuvib artib sizga berib yuboradilar man yana kechgacha yozaman debdi shunaqa qilib adashmasam alloh alam yetti yillar davomida olti ming olti yuz oltmish oltita surani tafsirini har kuni bitta tafsir qilib choponni tagiga yozib ayollarga jo'natib ana shu ibn kasir tafsiri yozilgan ekan biz uydamiz uyda o'tirib mana shu holatni yengyapmiz siz ham oilangiz bilan uyda qoling tansihat xotirjamlik oilangizga tinchlik qanoatingizga baraka sabringizga baraka shukrizga baraka so'rad va albatta psixologingiz zerins ahmedovaman bugun kayfiyatingizga kayfiyat ulashgim keldi